Bugun ishimiz davom etmoqda. Navbatdagi Labo mashinamizni buzib teshmagan holda 65 talik аккуратно qilib, uchta lentalar bilan bak surib, bak joyiga 65 qo'yib beryapmiz. Zapaskacha tushadi, xudo xohlasa. Bu tarafda Tracker mashinamiz. Tracker mashinamizga Toshkent shahridan, Toshkent viloyatidan kelganlar akalarimizga propan original запчасть lar bilan hammasi 4 итальянский форсунка, original xomutlar, original shlanglar, yana reduktor va ikkala pastlar qo'yib beramiz. Ishga davomimiz. Maxsus, xudo xohlasa, mashinamiz tayyor, kalit ishlari olib borilyapti. Orqa qismiga 47 talikmi, xudo xohlasa? 47 talik qo'yib, temir shumkalari bilan qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, bo'ldi. Bu tarafda Gentra mashinamiz. Mashinamiz ishimiz avjida. Biz yangi joyimiz Yevropa gaz. Servis qilganmiz, bemalol kelib olsa, biz shu yerda yangi joy ko'chganmiz. Damas 65 talik. Yangi salondan chiqqan. Bu ham salondan chiqqan. Bu yangi mashina qo'yib beryapmiz. Kelaverasizlar, aloqa chiqaverasizlar. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Har qanday turdagi metan va propan xizmatlar bo'lsa, aloqa qilinglar. Kelishib chora qilib beramiz.